assalomu alaykum aziz atomiychilar va youtube kanalimiz a'zolari yana men efirda atomiy by... Diamond master well iqbola bo'laman hozir men sizlarga ko'zimni tagidagi ajinni qanday yo'qotib yuborganim sabablarini tushuntirib o'taman atomiy kompaniyasida yangi atomiy patchlari chiqqan bu pacchini uch oy oldin sotib olib qirq kun to'xtamasdan ko'zimni tagiga qirq minut qirq minut qo'yib yotdim kechqurun qo'ydimda ertalabda olib tashladim mana shu holatda qirq kun o'tgandan so'ng ikki kunda bir uch kunda bir mana shunaqa patchi qo'yib yurganimdan keyin shu patchi orqali ko'zimni tagidan chuqur chuqur mana bu joylardan ketgan chuqur chuqur ajinlarni umuman sof yo'qotib yubordim bitta kulganimda mana даже peshanamda ham hozir ajin deyarli sof yo'qolgan nimaga bu pachini ko'rinishim ham bunaqa bu pachi tufayli chuqur ajindan sof qutuldim bu pachi haqiqiy dengiz Uh, pintetlari ham bor dengiz o'tidan tayyorlangan material emas dengizni o'tini o'zini bo'lak bo'laklarga bo'lib uh, ajin ketkazadigan moddali dengiz o'tidan tayyorlangan dada mana ishlatib ishlatib mana mashuncha qoldi ichida juda ko'p и e suvi ham uh, suvi ham zangor mana suvi ham zangor dengizni o'tini o'zi ko'zni atrofiga qo'yib ertalab olib tashlasa ham bo'ladi man shunaqa qildim boshqalarni bilmadimu lekin manga juda yam yoqdi yuzimga juda ham yoqdi mana material mana mana o'zi ko'zingizni tagiga qo'yganingizdan keyin iforiyam dengizni o'zi umuman ximikat aralashmagan natural bo'lganligi uchun ajinni tez yozdi menda ham xuddi shunaqa bo'ldi umuman qo'lingiz tegizmasdan mana shu joyga mana shunaqa qilib yopishtirasiz mana shunaqa qilib yopishtirib sal ko'tarib qo'yasiz chunki mana ko'zingizni mana bu joydagi mayda chuyda ajinlar Iı, sof yo'qolib ketish uchun mana shunaqa qilib ko'zni tagiga patchi qo'ysangiz besh minutdan keyin pastga surilmay qoladi pastga surilmasdan tepaga bemalol yopishib ertalabgacha maza qilasiz esingizdan ham chiqib qoladi hech narsa qilishingizni keragi yo'q şu, shu shundoq sotib oldingizmi сразу yuzingizga yopishtiring tamom mana shu o'zi yuzingizga shundoq harakat mana shu oson shundoq yopishtirasizda shu bilan bo'ldi ertalab olib tashlaysiz chunki mana shu yopishtirilgan pacchini har kuni ertalab olib tashlasangiz o'zi sof tuxumi archilgandak tep tekkis bo'ladi mana burnini oldida ham judayam ko'p nuqsonlari bor chuqur ajinlari bor insonlarimiz bemalol qo'yaveradi mana peshonaga ham bemalol qo'yib qo'ysangiz mana peshonangiz tirishganda mana bunaqa qilib qo'ysangiz yopishadimi mana mana shunaqa qilib bo'ldi oshiqcha kuch ham sarflamaysiz bu odam erinishga ham olib kelmaydi zato ajinlaringizdan qutulasiz ko'rdingizmi mana shu bilan endi qirq kun и e, qirq e, minut turaman qirq minut turgandan so'ng olib tashlayman ana o'shanda chuqur ajinlarga mana bu pacchini suvlari singib kiradi o'tni o'tni ekstraktlari ham singib kirgandan keyin umuman ajin degan narsani воsще yo'qotib tashlaydi chuqur ajinlab bo'rtib tekis bo'lib yoziladi barchangizga atomi natural ximikat aralashmagan kofein aralashmagan mana suvlik haqiqiy dengizni suvi mana zangor bo'lib turibdiku ifori ham dengizni iforiga o'xshaydi ajinni yozadigan ajin ketqazadigan o'simlikdan shundoq o'simlikka o'zini shu daryodan olgan dengizdan olganda de shundoqligicha kesib kesib suvi bilan birgalikda o'z holicha mana idishlarga joylashtirilgan juda judayam zo'r ishlayotgan inson barcha ayollar go'zal ayollar o'zini yaxshi ko'radigan ayollar yuzingizga yopishtirib bu juda yam oson yopishtirasiz bo'ldi yo yotishingiz mumkin yo bo'lmasam ertalab turib olib tashlaysiz qiyin joy yo'q surib o'tirmaysiz qiynalib faqat qo'lingiz tegmasin qo'lingiz tegmasligini tavsiya qilaman barchangizga atomi pacchilari har bir ayol uchun go'zalligini saqlab beruvchi eng zo'r vosita bo'lib qolsin